Assalomu alaykum, do'stlarim. Like bosib. Do'stlar, bugungi videomizda azoblash challenge bo'ladi. Kelinglar, do'stlar, mana shu videomizga likelarni ayamasdan bosib qo'yamiz va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Do'stlar, bo'lmasa gap cho'zib o'tirmaymiz, videomizni boshlaymiz. Do'stlar, azoblash challengeimizda bugun birinchi shartimizni limondan boshlab olamiz. Такой лайтовый shart, do'stlar. Birinchi shartimni tushuntiraman, do'stlar. Har bitta ishtirokchimiz limon suvini ichib, 15 sekund reaksiya berish kerak emas bo'ladi. Agar reaksiya bersa, ball ololmaydi. Reaksiya bermasa, bitta ball unga qo'shiladi. Va shunaqa shartlarimiz ko'p hali. Azoblash challenge ketdik. Qaytgancha sovg'amizga 100 dollar va homiyimizdan sovg'a, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, ishtirokchilarimiz tayyor bo'lib turishibdi. Tappa tayyor. Xo'sh, shartni bajarish uchun Dondozki o'ynaysizlar, nima qilasiz yoki kelishib oldinglar? Dondozki yaxshi. Eng oson. Давай, bo'lmasa Dondozki ketdi. Don, don, ziki. Kelisha olamiz. Men oxiri. Hayotda bir pastkash, ichi qora, razil, tirnoqni ichidan kir qidiradigan odamlarni ko'rganmisizlar? O'shalardan bittasi manman-da. Don, don, ziki. Oxirgi. Xullas, do'stlar, qoshlar birinchi ichib beringlar, keyin ikkinchi Hasan, uchinchi Bax oxiri ichib beradilar. Xo'sh, do'stlar, давай, qoshlar hozir birinchi ichib beradilar, boshlab beradilar. Shart tushunarli, ichasiz, 15 sekund reaksiya bo'lishi kerak emas. Ichingiz bilan sekunddan beri bosaman. Qani, давай, tayyormisiz? Bir, va ketdi. Sekunddan beri ketdi. Ketdi. Normal ketdi. Yutdingizmi? Ishqilib yuting, ey, yutish kerak. Turish kerak. Aldashdi mani. Ozgincha 2 sekund qoldi. 2 sekundni mashinangizni o'zgartirib yubordingiz hozir. Yutmadim-ku, og'zimni ushlab turgandim ben. Qolganlarga yutish kerak qolganlarga. Dara, bo'lmasa Og'zimni ushlab turibman. Ikkinchi ishtirokchi siz turib yo'q, o'zi. Ikkinchi ishtirokchimiz Hasan ketdi. Непобедимый. Yutgandan keyin start bosiladi. Ungacha start bosilmaydi. Bo'ldi. Sekund ketdi, ko'zida yosh. Qanaqa reaksiya kerak emas. Qidiradi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya! 1 ball Hasanda. Uchinchi ishtirokchi bilan chaqiramiz. Uchinchi, qayerda? Uchinchi ishtirokchimiz Baxa. O'tgan safar limonni ko'rdinglar, yeyolmaganlarni. Basharil o'zgarib. Endi limon suvini icha olinglarmi yo'qmi ko'ramiz. 15 sekund sizga ham o'sha gap, ushlab berishingiz kerak reaksiyani. Hozir agar anaqa qila olmasam, reaksiya bera olsam, shu ball yo'q. Bo'ldi, quladi. Uy, qanaqa qilarkan? Давай, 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 Baxa. Ketdi sekunddan ber. Yaxshi, hozircha, yaxshi, Baxa. O'tgan safar тревога qilib keldingiz deyman. Ancha ishtirok qildim lekin. Reaksiya kerak emas. Ha, Man chaqirtyapman. Ha, chaqir, просто gapirib. Bo'ldi, zo'r. Hisob ketdi. Bemalol reaksiya qilishingiz mumkin. Ya, нормальный. Xullas, do'stlar, Baxa ham ball oldilar, tabriklaymiz. Bo'ldi, keyingi shartimizga ketdik. Keyingi shartimiz bo'lsa, qiyini boshlandi. Xo'sh, do'stlar, ikkinchi shartimizga xo'tlanishlar tayyor, lekin buni oddiy ish kerak bo'lmaydi. Hozir o'zingizlar ko'rasizlar qiynalishligini. Xo'sh, do'stlar, tayyormisizlar shart bajargani? Tayyormiz. Shart bajargan. Va mana ko'rayotganingizdek har bitta odamni hozir xo'tlanish turibdi, buni yeb berish kerak bo'ladi. Bo'ldi, yeb beringlar. Hazillashdi, stop. Bu azoblash challenge kirmaydi. Bu hozir endi azoblash xizmatini chaqiramiz. Azoblash xizmati! Kelyapti. Xo'tlanchi o'tirib olib bemalol yeyishni hamma yaxshi ko'rsa kerak. Tikonli taxtani ustidachi. Do'stlar, ikkinchi shartni oddiy deb o'ylayapmidinglar? Yo'q, adashasizlar. Bizani azoblash kutyapti. Ta da da da. Ta da da da. Hozir tushuntiraman buni qanaqa shartligini. Buni qo'yib hamma oyog'i tikka turadi. Turib 1 minut turib berish kerak bo'ladi. 1 minut turib bersa ball oladi. Va yana bitta narsa, qo'shimcha ball do'stlar. Turgan holatda xodlanchi oxirigacha yeb bersa, qo'shimcha yana 1 ball qo'shiladi. Eslatib o'taman, hammada 3 tagina попытка bor. Bu degani nima degani? Uchta urinishni sizlarga qisqacha tushuntiraman. Agar tikonli taxtada 1 minut turib bera olmasa, o'sha uchta urinishdan ishlatishi mumkin. Do'stlar, mana hamma tayyor. Birinchi qoshlar boshlab beradilar. 1 minut taymer tayyor. Biroz bo'ldi. Shart tushunarli. Bo'ldi, tayyor bo'lsangiz, давай. Birinchi qo'lingizni ushlab olamiz. Yo'q, bunaqa qilib turib, bizlar ushlayapti, ushlab chiqasiz. Chiqib ko'ringchi. Давай, давай, давай. Sekin, sekin. Qo'ygandan keyin bosaman taymerni. Ketdi. Ketdi. Давай. O'sha. Давай qoshlar. Давай qoshlar. Och, och, och. Oh, mana. Ketdi, ketdi, ketdi. Ninani ustida xodlachish maza bo'lsa kerak. Давай, давай, давай qoshlar. 20 sekund turib berdilar уже почти. 20 sekund. Gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Qoshlar yana 30 sekund turib bersangiz bo'ldi. Ball olib ketasiz. Sizlarga. Gap yo'q. 20 sekund qoldi qoshlar, 20 sekund. 20 sekund. Ikkita ball olib ketasiz hozir. Chidang, chidang, chidang. Azich qoldimi? Mana qobiliyat, mana talant. Talantga borsangiz bo'lar ekan o'zi. Bo'ldimi? Qolmadimi? Bo'ldi, qolmadi. Bo'ldi. Xotlanch qolmadi. Nechimi? Mana shu undan ham ko'p turyaptilar. Yana rekord qo'yasizmi? Bo'ldi. Rekord bor. Да, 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 да. Oy! Voy, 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 voy. Qanaqa ощущение? Ощущение qanaqa? Teshilib ketdi manimcha oyoqlarim. Ko'rsatasizmi oyog'ingizni? Chidasa bo'lar ekanmi 1 minut? Chidasa bo'ladi, ichki xotirjamlikka ega bo'lsa. Oh. Do'stlar, tabriklaymiz qoshlari 2 ball qoshlar oldilar уже. Endi turib ko'rishga. Da qani turingchi. Yurish, yurish. Qani yuringchi. Og'riydi, og'riydi. Qo'ydi bolam birinchi qadam. Og'riydi, og'riydi. Qonab ketmadimi? Eng qizig'i Yo'q, qonamiz. Og'ir narsalar olib qo'ydi. Xo'sh do'stlar, Hasan tayyor, Xo'tlachan tayyor. Taymer tayyormi? Tayyor. Bo'lmasa tayyormiz. Mana shu turib qovutlachasan. Ketdi. Xohlasang yelkadan usha, xohlasang qo'ldan. Так. Ketdi. Taymer yoqdingiz ishqi. Yo'q. Ketdi, ketdi, ketdi. Давай, давай. Olg'a, olg'a. Ish. Давай, давай. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim. Mazza, tikonni ustida xo'tlanchish. Да, o 10 sekund qoldi. 10 sekund vaqtdan. Hamma turyapti, yo'q sira. 8, Gap yo'q. 7, 6, 5, Bahani ko'ramiz, bahani. 2, 1, 0. Vaqt tayyor. Bo'ldi, qani xo'tlanchi. Xo'tlanchi ancha qolibdi. Vaqtni уже ball oldi. 1 ball yes уже. Bo'ldi. Xo'tlacham yes. Bemalol turibdi hozir. Bo'ldi. Oyoqlar yurishni o'rganadi hozir. Voy, hamma bu yoqdan chiqsa evaklash boshlayapti-yu. Ko'rsat, ko'rsat. Qonamaydi, boqsin, vohba qilasiz. Bo'ldi do'stlar, Hasan ham ikkita balli qo'lga kiritdi. Endi do'stlar, bahani. Do'stlar, oxirgi ishtirokchimiz tayyor. Biz ham tayyormiz. Такой xo'tlachan tayyor. Vaqt tayyor. Bo'lmasa-da ketdi. Давай, давай, давай. Xo'tlash tez. Давай. Baxa, давай, ketdi, ketdi, ketdi. Tiqiy. Yudi. Sharada. Bo'ldi oyoq. O'zimga o'zim ham challenge ko'raychi, qani turinglarchi, mana bir marta turib ko'raychi. Men ham bir o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Shunaqa harakatlarimizga bitta like bosib qo'ysanglar, xursand bo'lardik. Bo'ldi. Bo'ldi. Давай. Mana turdi. Vaqti va bosmaganlarni. Нормальный. Voh! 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 Sakrab bering. Xo'sh do'stlar, hozir qoshlar bilan Hasan 2-2 balldan olishdi va mana результат ko'ryapsizlar. Baha har doimdek ball ololmadi. Tepada 0 turibdi. Xo'sh do'stlar, azoblash xizmati har doim oldinda deydi-yu. Такой yoqyaptimi azoblash? Oxir. Oxirida elektr stulga o'tirmasak. Qayerdan bilding? Elektr toki deganlariga uchinchi shartimizda yana xo'rtlanch yeyish sharti bo'ladi. Lekin bunda hamma oddiy yeyish kerak bo'lmaydi. Oyoqqa elektr massajli qo'ygan holatda yeyish kerak bo'ladi. Yana bitta narsa, massajda 1 dan 9 gacha level bo'ladi. Ya'ni har 1 minutda bitta leveldan oshadi. Bu degani tok urishi ham kuchayadi. Xullas, oyoq massaji bu. Bunda tok uradi. Kim boshlayveradi yoki yana Donnozikimi? Dondoziki hal qiladi. Bo'lmasa yana Donnoziki va boshlaymiz challengeimizni. Xullas, Qoshar birinchi, Baxa ikkinchi, Hasan oxiri. Bo'ldi. Qoshar уже birinchi boshlab beradilar. O'sha xo'tlanchingizni chiqing ustiga endi. Chiqqaningizdan keyin tayyormisiz? Sekunddan beri bosamiz, bo'ldi. Ketdi. Sekunddan beri ketdi, давай. 1 minut ichida yana ko'tariladi. Bundan battari oldinda. Mana shunaqa, anaqa bo'ladi. Lambada. 45, hozir yana bitta uruv qo'shiladi. 10 sekund qoldi. 10 sekund ichiga bera olmaydi, bilaman. Hozir uruv qo'shamiz. 1 minut bo'ldi, uruv yana qo'shamiz. Chap! Mazza! Zato massaj oldilar, oyoq massaj. Yo, o'rganib oldi hozir, halicha uch bo'ldi, anaqasiga tushib oldilar. 4, 3, 2, 1. Urving. Ala, ala. Давай, давай. Qoshlar ozgina qoldi. Давай, давай, давай. Qoshlar, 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 qoshlar. Ha, voy. Suvi. Bekorga suvni ham qilmaganman. O'zingiz ayting suvini. Давай, давай, qoshlar. 10 sekunddan keyin yana urgan qo'shlar, tezlashing. Voy, hali ko'p. 3, 2, 1 bo'ldi, yana urgan qo'shildi. Shu qancha sezyapti oyog'i, shu uyushdi. Tomirlari yorilib ketadi. Lekin hozircha rekord bor, 4-уровеньga chiqdilar. Gap yo'q. Hali ham chiqdi. Oxirigacha ko'tardilar, qanaqa. Bo'ldi. Stop bosamiz. Bo'ldi. Qo'yavering, qo'yavering, qo'yavering. Tabriklaymiz, qoshlar yana bitta ball oldilar. Do'stlar, Baxani gala endi xo'tlanch sekundomer hamma narsa tayyor, siz tayyormi? Bo'ldi, xo'tlanch olasiz. Birinchi tutmayli, turib ola qoling, sekin joylashing. Давай, xo'tlanch. Tayyormisiz? Bo'lmasa, начинаем. Voy, sekin, sekin. Oyoqni o'rtaga, o'rtaga, o'rtaga qo'ying. Bo'ldi, da, ketdi. Yeyishni boshlaymiz. Ana endi bildingiz nimaligini. Terlashib boshlabdilar o'sha. Nima bu? Mayli endi, siqmayapti oyoq. Chaqal surash shunaqa, chaqitamiz, chaqitamiz. Bular 4-o'ringa chiqsin, ko'ramiz nima deydilar. 4-o'ringa chiqing. 5 ga chiqadi, rekord qo'yadi hozir. 1 minut bo'ldi. Ketdi. Qanaqa ощущение? Yaxshimi, cho'tkimi? Intervyu olaylik sizdan. Yo'q, bular tez-tez yemoqchi o'zlari, tez-tez, tez-tez. Hali ancha bor ekan, hali yana 3 minut bor. 3 minutcha turadi manimcha. Yana qo'shildi. Terlab ketganlarni. Shoshganda. Ketasi kerak. 10 sekunddan keyin qo'shiladi uraya. Sekin-sekin to'kmasdan faqat. To'kmasdan. Bo'ldimi? Bo'ldi. Stop. Tabriklaymiz. Yomon terladilar lekin bori. Va nihoyat Baxa bal oldi. Endi ana rekord urdim. Eng kam vaqtda necha sekund? 256. Почти 3 minutda. Da. Bular 4 minutda bo'lsa, siz 3 minut, 1 minut. Agar hozir Hasan akam kelib Xullas, bo'ldi, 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 bo'ldi. Oxirgi ishtirokchimiz Hasan. Давай. Ketdi. Давай, ol. Nimani yo'q qo'ydingiz? Anaqa kichkina bo'ladi. Hammada shunaqa. Balki 6 gacha olib borsa kerak. Qoshlar qanaqa chidadingiz ayting? Zo'rg'a chidadi. Oyoqlar qara, ikki yonga ochilyapti. Dikkanchidan, dikkanchidan, dikkanchidan. Sochildi-yu. Shu voq edi. 3 sekund qoldi. 2, 1 bo'ldi. Uraya qo'shildi. Hali, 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 boshlandi. Hali yemayapti limonni. Ya, mana chalg'itib bitta, bo'p, chalg'it yuzi, chalg'it yuzi, tez, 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 tez. Tiqib tasha, sekin, bemalol, shoshilmasdan. Chalg'it. Qanday qilolmayapman. Taktika, taktika. Ha, taktika, taktika. Taktika qo'shib uchinchisiga qo'shiladi hozir. Uchinchi уровень tayyor. Ketdi, uchinchi уровень. Bo'ldi, uchinchi уровень boshlandi. To'rga chiqadi. Hali qimirlamayapti. Solib qo'yardim. Oli, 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 oli. Ha, olicha, давай, давай, oxiri, давай, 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 давай. Yo'q, hozir chidayapti, lekin bemalol yesa bo'ladi. Do'stlar, to'rtinchi уровень. Tuf! Mazada ekan, давай. Mana ichish boshladi уже, bo'ldi, tez. Lekin og'izda eshityapti, chisir, chisir, nimadir eshityapti. Chiqish kerak, ha. Ko'rish kerak 5 ni. Bo'ldi, 4 minut bo'ldi shu vaqt. Chis! Bundoq siz bu. O'zi shuncha turdi, hozir bitta ketib qolsaydi. Oltiga chiqasiz, oltiga chiqasiz. Oltiga chiqasiz hozir, oltiga. Qancha qoldi? 15 sekund, 15 sekund qoldi. Egilib turing уже. 7 sekund qoldi. O, oldiga chiqamiz. Hazır ekan. Ya! Olti. Ta'sir qilyapti o'zi, ha, bemalol turishcha. Да, no reaction. To'xta, to'xta, no reaction tur. Xullas do'stlar, hamma 1 balldan oldi. Hasan, Qoshar va Bax oldilar 1 balldan. Tabriklaymiz va keyingi shartimizga ketdik. Bu videoni challenge'ga olmadik. O'zimiz uchun olib qo'yuvdik. Lekin ancha kulgili прикол chiqqani uchun Telegram kanalimizga qo'yishga qaror qildik. Kanal ссылка sini kommentariyada qoldiraman. O, shartni bilgili kelyaptimi nimaligini? Shart azobli tok urish. Bu o'yinchoqni hamma bilsa kerak. Men hamma ishtirokchilar bilan o'ynab chiqaman. Agar meni yutishsa, bitta ball olishadi. Agar yutisholmasa, tok yeyishadi. Так, tokimiz tayyor, yutqizsalar bitta jiz-jiz bo'ladi. Don ziki, don, don ziki. Opa. Так. Yo'q, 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 yo'q. Da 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 da. Ha, ko'rmasdan turib. Ya! Ah! Bitta qo'ygan. Давай, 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 давай. Ay! Uh, seni. Yo'q, hisoblamaydi. Yo'q. Tayyormisiz? Tayyormisiz? Aka, yo'q. Bir, ikki, uch. Bosildi o'zi. Endi ishladimi? Ikkinchi ishtirokchimiz Hasan tok taqildi. Ko'ramiz qani yutadimi yoki yutqizadi. Ketdi Dondonskiy birinchi bosqichga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yaxshi. San u yoqdami? Men bu yoqda. Ana. U yoqda ekan. Qani ishlar. Qo'rqishdi. Ashi bo'ladi. Sizda qanaqa bo'ldi o'zi? Uf, Aytdi, u biladi. Yo, men ham bilmayman hozir. Qayerda edi? Nechta qoldi? 1, 2, 3, 5 ta qoldi. Boqsana 5 ta tish. Men yetim bo'lib qoldim. Mana turibdi. Давай, hamma tayyormi? 3 gacha, 3 gacha. 1 2. Do'stlar, oxirgi ishtirokchimiz, agar siz hozir ball olsangiz, Hasan bilan tenglashib olasiz. O'shaning uchun давай, omad tilaymiz. Don, don, ziki, don, don, ziki. Opoqsini. O'rtalarida manimcha hozir. Mana shu uchtasida borib. Opoqsini. Cho'chotdilar. Mana shu uchtasi. Yo, o'rtasida. O'rtasida. Bilmanglar, O'rtasida. o'zlari qilmadilar. Man qildim bu. Random-ku. Man o'zim ham bilmay qayerdan yeyman. Нормальный. Do'st tok uradigan. Давай, давай. Yo'q, man tok urdirmoqchiman. Bo'ldi, man bosing. Bitta bal yetmadi boru. Tayyormisiz? 3 gacha hali. Endi Hasanni 1 dedi-ku. 3 gacha от души saningda. Tayyormisiz? 1 2 3. Ne bosdi? Mana o'tib ketdi. Ya. Azobli challenjni Hasan yutdi. Sovg'a o'zimizni qolib ketmaslik uchun yana azobli challenge uyushtirdik. Endi unisi жесткий roq bo'lgani uchun u videoni ham Telegram kanalga qo'yamiz va bu challenjda qoshlar yutdi. Xo'sh do'stlar, o'z nihoyasiga yetdi videomizni va prizimizni topshiramiz. Mana haqqoniy yutib oldilar. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Homiyimiz tomonidan sovg'a va aytilgandek sizniki. Tabriklaymiz. Hali ham like bosmadinglarmi? Da bosib qo'yamiz likelarni va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.